Nima uchun siz Longrich kompaniyasida ish boshlashingiz shart, majburiy shu yerda bo'lishingiz? Chunki bu yerda aktivatsiya puli yo'q, majburiy xaridlar yo'q. Xohlagan mahsulotingizni o'zingiz xohlab olishingiz mumkin. 50 dan 70% скидка gacha mahsulotlarimiz brend. Ball quyish degan narsa yo'q, bizda ball yo'q. O'sha aylanmaga qilib qarab, har bir kelgan inson, orqangizdan kelgan inson olgan summasidan sizni оборот ingiz yig'ilib boradi. Ball quyishi yo'q bizda umuman. Masalan, statuslarga chiqish bor har bir kompaniyada, bir yulduz, ikki yulduz, bizda yetti yulduzgacha chiqish bor. O'shalar orasida vaqt yo'q, umuman vaqt chegaralanmagan. Bir oyda qilishing kerak, 3 oyda, bir yilda qilishing kerak degan narsa yo'q. Qachon siz o'sha xohlang, upgrade qilib, xohlagan kuningizda, xohlasangiz, bir yildan keyin upgrade qilib, yulduzdan yulduzga o'tishingiz mumkin yoki orqangizdan komanda taklif qilib, upgrade anaqa как statusingizni o'zgartirishingiz mumkin, oshirishingiz. Lekin bu yerda срок yo'q bizda umuman, оборот kuyishi yo'q bizda, обнуление yo'q umuman. Oylikda ishlab yuradigan insonlar, man o'zim ham shular qatorida bo'lganman, 10 yildan oshiq buxgalteriya sohasida ishlaganman. Yangi biron biznes boshlashga qo'rqishadi, lekin yaxshi hayotda orzu qilib yurishaveradi. Нет, u oylikda ishlaganingizda siz 10 yil ishlaysizmi, 20, 30 yil ishlaysizmi, sizni hayotingiz o'zgarib qolmaydi. Buning uchun boylar qanday boyiydi? Ular tavakkal qilib boyishadi, yangi bironta reja tuzishib, yangi bironta biznes ochishib boyishadi. Sizda katta mablag' yo'qmi? Demak, sizni biznesga qo'shilishingiz uchun tarmoqli marketing zo'r imkoniyat. Kichkinagina mablag' bilan kirib olish и katta daromadlarga chiqishga imkoniyat beradigan, ko'p vaqtda o'zingizga bo'lgan erkinlik beradigan yana zo'r anaqa mana shu tarmoq bo'ladi. Faqatgina bu yerda o'zizga sponsor tanlash. Mani komandamga qo'shiling, Telegramdan yozing, sizga hatto o'sha qayerdadir ishlayotgan bo'lsangiz ham, telefon yordamida komanda yig'ishni, birovni orqasidan yalinmasdan komanda yig'ishni o'rgataman. Buni hammasini sizga Telegramda ma'lumot berib boraman.